Bugun sizlar bilan eng ommabop va mashhur treylerlar haqida gaplashamiz. Flatbed treyler asosan og'ir va noodatiy yuklarni tashishda foydalanadi. Uning afzalligi usti ochiqligida, ya'ni loading va unloadingni osonlashtirib beradi. Step deck treyler. Bu treyler asosan baland yukni tashishda foydalanadi. Flatbeddan farqli joyi uning lower deck 10 feet balandlikgacha legal yuklar ola oladi. Va yana bir afzallik tomoni rampasi borligida. Rampa orqali ko'plab partial yuklar tashisa bo'ladi. RGN ya'ni Removable Gooseneck Trailer. Bu treyler eng baland va eng og'ir yuklarni tashishda juda ham ko'p foydalanadi. Oldi qismi tushiriladigan bo'lgani uchun yuk yer ostida yuklanadi, ya'ni kran talab qilinmaydi. Asosan og'ir texnika, ekskavator, buldozer, generator, shunga o'xshash yuklar uchun ishlatiladi. Oversize va heavy haul yuklarda eng ishonchli treyler hisoblanadi. Conestoga treyler. Bu open deck lekin usti maxsus yopiladigan tizimga ega bo'lgan treyler. Flatbed kabi yon tomondan yuklanadi, lekin usti yopilganligi uchun yuk yomg'ir va qor shikastlanishlaridan himoyalanadi. Asosan ob-havoga sezgir, upakovka qilingan yoki qimmat yuklar uchun ishlatiladi. Tarif talab qilinmaydi, shu sabab yuklash va tushirish ham tezroq bo'ladi. Hotshot treyler. Bu treyler kichik va tez yetkazilishi kerak bo'lgan yuklar uchun ishlatiladi. Odatda pick-up truck bilan yuradi, shu sababli tezkor va moslashuvchan hisoblanadi. Asosan shoshilinch, yengil va qisqa masofali yuklar uchun tanlanadi. Katta treyler talab qilmaydigan holatlarda juda ham qulay. Logistika va open deck haqida shunaqa qiziqarli, foydali ma'lumotlar uchun AnyPermitga obuna bo'ling.